Hurmatli uy joy sotib olaman degan mijozlarim uchun bugun Islom Karimov ko'chasidan, lokatsiyasi eng zo'r joylarimizdan, yana markani oldidan 5 qavatli uyimizni to'rtinchi qavat, ikki xonali, 103 kvadrat uyini срочно savdoga qo'ydik. Uyimiz barcha jihozlari bilan sotiladi. Kirish ход larimiz ham katta, barcha jihozlar bilan sotiladi. Uyimiz 90 000 dollar degandik, срочный da agar kelishsa, narxini 85 000 dollarga narxladik. Makler xizmatlari yo'q, notariuslar ham ichida qilib beramiz. Mana holatga ko'rgan barcha jihozlaringiz qoladi. Judayam joylashgan hammasi. Oshxonamiz eng zo'r oshxonamiz, kattagina. Bu yerda ham даже televizorlargacha qo'yilgan. Barcha sharoitlar muhayyo. Bu hojatxonamiz. Bu vanna. Vannada ham mana rakovinalar ham oddiy rakovina emas. Shoshilib qolinglar. 85 000 dollarga eng yaxshi ko'chmas mulkka ega bo'lasizlar. Islom Karimov ko'chasi, Marka supermarketini oldidan. Ijara qo'yishga ham bemalol 700-8 ming dollargacha ijara qo'ya olasizlar. Bittagina layk bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.